48 58. Gentra avtomobili. Mashalloh. Do'lana do'lana tog'da o'sgan do'lana, do'lana do'lana yo'lim to'sgan do'lana, do'lana do'lana marjon marjon do'lana, o'z yorini topolmay zoru hayron do'lana. Assalomu alaykum, Husan kanali obunachilari. Mana bugun to'g'rirog'i kecha 17 may kuni 2025-yil. Akam Oybek Samarqand viloyatida, Mirobod tumani, Mehr qishlog'idan Husan kanalida belta olgan bo'lgan. Kecha yutuq chiqqan, mana bugun 18 may kuni yutuqda olib kelib berishdi mana mashinani. Yutuqni o'zi aslida Samarqandga olib borib berishligi kerak edi, olib borib berishmoqchi edi. Endi bizda akam o'zlari Rossiyada bo'lganligi uchun mana shu yerda olishlik biz uchun qulay deb shu yerda oldik. Mana o'g'illari o'ynanglar. Yutuqlari haqiqiy, baraka topsin.